Assalomu alaykum, akalar. Bugun 725 magnitofonimizga rol knopkalari chiqib ketsa, ulashib o'rgatib qo'yamiz. Buni sistemasiga kiriladi. Audio sistema. Sistemaga kirib, o'tkazasiz, o'tkazasiz. Xuddi shu yozuv chiqishi kerak. Bunga kiramiz. Off turgan bo'ladi. Buni PNRga olib, qayta bosib qo'yasiz. Kutish. Plus chiqadi. Rol knopkamizdan plusini bosib turamiz. Minus chiqadi. Minusini bosamiz. Ulan hozir chiqib ishlatib ko'rsa bo'ladi. Ishlashlari четкий. Endi bo'lsa buni ligirovkasini o'rgatib qo'yamiz.